Oston O'runov Navbahor tarkibida harakat qilmoqda. O'zbekiston terma jamoasi yarim himoyachisi Oston O'runov Namangan klubining Turkiyadagi o'rtoqlik o'yinida qatnashmoqda. Ayni paytda erkin agent bo'lib turgan 22 yoshli Xavbek Navbahorning Nijniy Novgorodga qarshi o'rtoqlik bahsida qatnashmoqda. Eslatib o'tamiz, avvalroq O'runov Navbahor bilan Turkiyaga uchib ketgani haqida xabar berilgan edi. Sof-savdan ofisga keldik. Soqolga bir oy bo'lgan mana shu holat. Hozir mana 2 oylik dori bilan massajning rollerini olib ketyaptilar. Qoch soqol chiqarishi 5, 10, 15, 16 foiz yillari. Semirtiradiganlar, protein, genolarni hamma turi ayol qizlarimizga ozdiradigan, sochini mustahkam qiladigan, uzun qiladigan hamma narsa bor. Semirishi qiynalyaptilar. 200 dan ortiq parazitni tuxumi bilan tozalab beradi. Belni quvvati, prostatit, shamollashlar, har xil shu a'zolar bilan muammolar bo'lsa hammasiga dori bo'ladigan. İçiş, çekiş tashashga yordam beradigan Rossiyaning hamma shahridan mana zakaz qilingan butun Rossiya bo'yicha dastavka, butun O'zbekiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston bo'yicha dastavka. Video pastda telefon nomerlar bo'ladi. Klublar o'rtasidagi jahon chempionatida hakamlar VAR qarorlarini muxlislarga tushuntirib berishadi. Klublar o'rtasidagi jahon chempionatida hakamlar faoliyatiga yangilik kiritish rejalashtirilgan. BBC jurnalisti Simon Stone'ga ko'ra, ushbu turnirdan boshlab FIFA homiyligidagi musobaqalarda hakamlar VAR qarorlarini televizor va stadiondagi ishqibozlarga tushuntirib berishadi. Bu amaliyot muvaffaqiyatli deb topilsa, yoshlar va ayollar o'rtasidagi jahon chempionatlarida ham qo'llanadi. Klublar o'rtasidagi jahon chempionati 1-11 fevral kunlari bo'lib o'tadi. Unda 7 jamoa ishtirok etadi. Ziyech Barselonaga o'tishi mumkin. Chelsea yarim himoyachisi Hakim Ziyech tez orada Kataloniyaning Barselona klubiga o'tishi mumkin. Sport nashrining xabar berishicha, Qatardagi jahon chempionatida yaxshi o'yin ko'rsatgan Marokashlik futbolchiga ko'k anor ranglilar qiziqish bildirmoqda. Eslatib o'tamiz, Chelsea PSV'ning 20 yoshli o'ng qanot vingeri Noni Madueke'ni 35 million euro evaziga sotib olishga yaqin turibdi. Shu sababli Ziyechning o'yin amaliyoti yanada qisqarishi mumkin. Futbolchi mavsum o'rtalarida klubini o'zgartirishga tayyorligini anchadan buyon ochiqlab kelgan. 29 yoshli futbolchi Chelsea'ga 40 million euroga tushgandi. Unga Italiyaning amaldagi chempioni Milan jamoasi ham qiziqish bildirmoqda. Ular Ronaldodan tiz cho'kib uzr so'raydi. Taniqli jurnalist Piers Morgan Angliya Premier Ligasining navbatdagi turida o'zaro to'qnash keladigan Arsenal va Manchester United o'yini oldidan o'tkir fikrlar bildirdi. Arsenal hali Manchesterliklarning ta'zirini beradi. Ana shu mag'lubiyatdan keyin men ularga jahonning eng yaxshi futbolchisidan voz kechishganini eslatib qo'yaman. Arsenal chempion bo'lganida va Manchester United hamma narsadan quruq qolganda, Erik ten Hag o'zi voz kechgan Cristiano Ronaldo oldida tiz cho'kib undan va mendan qilgan hurmatsizliklar uchun uzr so'rashini kutaman, dedi Morgan. Xabaringiz bor, Cristiano Ronaldo jahon chempionatidan oldidan Piers Morganga intervyu berib, Manchester United rahbariyati va bosh murabbiyini kenskin tanqid qilgandi. Ana shu materialdan keyin klub rahbariyati portugaliyalik yulduz bilan o'zaro hamkorlikni muddatidan oldin tugatdi. Ijtimoiy tarmoqlarda futbolchilarimiz orasida Jaloliddin Masharipovning ajonli efirlari ko'plab bahs-munozaralarga, aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, muhokamalarga sabab bo'lmoqda. Navbatdagi jonli efirda ham futbolchimiz Jaloliddin Masharipov Ronaldo haqida berilgan savollarga quyidagicha javob berib o'tgan. Unga ko'ra, Ronaldo bilan u darajada yaqin emas va o'zi unga borib biror so'z demaydi, chunki xijolat bo'lishini ta'kidlab o'tgan. U hazil tariqasida men Ronaldo bilan tushgan ikkita rasmim va bitta videoyim bilan Ronaldoni o'ziga do'st qilib oldi deb o'ylamanglar. Shunchaki biz Ronaldo bilan bir jamoada o'ynaymiz va shunchaki salom alik qilamiz, deya fikr bildirib o'tgan. Endi Ronaldoga borib endi o'zgacha Ronaldo bilan o'zimda gaplashsa bir faqat so'rashaman, keyin o'zi kelib gapirsa gapiraman. Unaqa borib men Ronaldoga unaqa deb o'tirsa unga yoqmaydi, unaqacha yaqin bormanglar Ronaldoni. Ikki marta rasmga tushib bitta video chiqarganimizga baribir futbolist nima deydi, o'zi unaqa odamlar bilan yopishaversa unaqa odamlarga yoqmaydi, distansiya saqlash kerak-da. Agar o'zi interes bo'lsa gapirishga o'zi gapiradi, lekin men shu paytgacha o'zim borib Ronaldoga nimadir deb gapirmadim, chunki odam ba'zi xijolat bo'ladi, unaqa yopishaversa yoqmaydi unga, o'zi shundoq ham shuncha odam yopishib yotibdi oldidagilar, men unaqa